Bismillahirrahmanirrahim. İkinci dersini devam ettiremiz. Demek, yangi sözler as, deb aytadi, yani. As, deb aytdi. The sun, quyosh. Keyingi söz, go down, botmoq degani. Demek, biz üçte söz o'rgandik. As, deb aytdi, the sun, quyosh, go down, botmoq. Endi shu so'zlarni biriktiramiz. E'tibor bering. The sun, go down emas, men gas down deb yozaman. The sun gas down. Tarjimasi bo'ladi, quyosh botadi. Endi men as'ni qo'chaman. Yozaman. As the sun gas down deb. Tarjimasi shunda quyosh botadiga deb aytdani qo'shsam nima bo'ladi? Quyosh botgan paytda deb tarjima qilaman. Demak, quyosh botgan paytda. Endi kechagi o'rgangan gapimizga qo'shamiz. Demak, have, me, you. Siz, have you? Sizmi? Heard. Eshitgan. Have you heard? Eshitgansizmi? A hoot. Qichqiriqni. As. Deb aytdi. The sun. Quyosh. Gas down. Botadi. As the sun gas down. Quyosh botgan vaqtda. Yoki quyosh botgan paytda. Endi yozaman. Men ketma-ketlikda. The sun. Quyosh. Gas down. S'ni qo'shaman. Botgan vaqtda ehud qichqiriq ni heard eshitgan you siz have me. Demak, have you heard ehud as the sun gas down. Quyosh botgan vaqtda qichqiriqni eshitgansizmi? Yana bir marta qayta tarjima qilib ko'ramiz. Demak, so'zlarni o'chirib tashlaylik. The sun, quyosh, gas down, as bilan bo'lsa, botgan vaqtda. Ehud, qichqiriq, ne, heard, eshitgan, you, siz, have, me. Quyosh botgan vaqtda qichqiriqni eshitgansizmi?